Voy, mazza qildim ey. Endi to'xtanglar, bugun aytgancha ustani ishini ko'raylikchi. Qani, usta, bo'ldingizmi? Yo'q. Ha, bo'lib qoldim. Bo'ldimi? Ha, hozir bu. Ha, hozir bo'lib qoladi. Qani. O. Mana tayyor bo'ldi. Eshikni yopib. Wow, mana buni uy desa bo'ladi. Rahmat usta, hozir pulingizni olib chiqaman. Qancha edi? 3ta izmurud. 3ta izmurud. Xo'p, bo'ladi, akajon. Bro, mana. Ismingiz nima edi? Shokir Jiter. Ha, Shokir Jiter aka. Mana sizning pulingiz. Ya, tashlayman. Mana sizning pulingiz. Oling. Xayr, sog' bo'ling, ertagacha ko'rishamiz. Xayr. Xo'p, mayli, xayr. Voy, bugun dam olish kuni, mazza qilib uxlayman. Voy, mazza.